Скидка narxlarda nimalaringiz bor degan klientlarimizga shu завтрачный setimizni taklif qilaman. Narxi 100 dollar, 6 kishilik. Nechta predmet, nimalardan iborat, hozir man sizlarga sanab o'taman. Ko'rib turgan choynaginglardan набор imizda bitta chiqadi, ko'rishinglar mumkin. 38 ta predmetdan iborat. Tarelkalarimiz ikki xil razmerda, средний и katta, oltitadan. Овальный larni ko'rishinglar mumkin, набор imizda ikkita. И shunaqa салатница si bor, to'rtta chiqadi набор ida. Bu yoqda qopqonli shunaqa сахарница si ham bor, ko'rishinglar mumkin. Ho'p, и kosamizdan набор imizda oltita bo'ladi. Judayam chiroyli, sifatli. Buni bemalol ishlatishinglar ham mumkin, hadyalarga bersanglar ham, hadyaga bergan insoninglar maza qilib ishlatadi. Original Posta sizlarga sifatlilarni taklif qilishda davom etadi. Do'konlarimizga kelinglar, bunaqa завтрачный setlardan assortimentlar bor. O'zinglarga yoqqanini tanlab, chiroyli narxlarda baraka qilishinglar mumkin. Original Посуда, bizani kuzatishda davom etinglar.